Xabaringiz bor, davlatimiz rahbarining topshirig'iga binoan tuzilgan respublika ishchi guruhining Surxondaryo viloyatida bo'lib o'tgan ommaviy qabuli Jarqo'rg'on tumani, Surxon sohili mahallasida joylashgan madaniyat uyi binosida Termiz, Jarqo'rg'on tumanlari hamda Termiz shahri fuqarolari uchun bo'lib o'tgan edi. Mazkur ommaviy qabulda fuqarolar o'zlarining muammolari yuzasidan respublika ishchi guruhi tarkibidan o'rin olgan xalq qabulxonalari, vazirlar mahkamasi, oliy sud, sudyalar oliy kengashi, bosh prokuratura, 30 ga yaqin vazirliklar qo'mita va tashkilotlar rahbarlari to'g'ridan to'g'ri murojaat qilib, ushbu muammolarning bir qismi o'sha zahoti o'z yechimini topgan bo'lsa, qolgan qismi esa ma'lum bir vaqt talab etgan muammolar edi. Jarqo'rg'on tumanida bo'lib o'tgan ommaviy qabulda xuddi shunday muammolardan biri ko'rsatilib, Termiz shahrida joylashgan Amisohil mahallasida istiqomat qiluvchi 4304 nafar aholi nomidan mahalla fuqarolar yig'ini faollari toza ichimlik suvi muammosi bo'yicha murojaat qilgan edi. 14-iyul kuni men Jarqo'rg'on tumaniga murojaat qildim. Suv masalasi, mana suvimiz juda ham katta yaxshi bo'ldi. Joyinjagan mahallasiga juda katta turbadan suv o'tdi. Murojaatim inobatga olinib, 150 turba qo'yildi. Katta minnatdorchilik bildiramiz. Ma'lumot uchun mazkur mahallada 1120 ta xonadonda yashovchi aholi markazlashgan Manguzor ichimlik suv havzasida diametri 200 mm'lik suv quvuri orqali toza ichimlik suvi bilan ta'minlangan. Biroq yoz faslida aholining ichimlik suviga bo'lgan ehtiyoji ortganligi tufayli ushbu mahalladagi ayrim xonadonlarga suv bosimi pasayib, ayrimlariga suv yetib bormasligi va bu muammoni hal qilib berilishi borasida murojaat qilingan edi. Bugun ushbu murojaat ham o'z yechimini topdi. Termiz shahri Amisohil mahallasi hududidagi suv qudug'iga ETSV 8lik 40 125 metr kub yangi suv nasosi o'rnatildi. 150 metr suv quvuri tortilib, fuqarolarning ichimlik suv ta'minoti yaxshilandi. Suv tanqisligi sababli murojaatlar tushgan edi. Shu sababli viloyat hokimiyatining yordami, shahar vodokanali hamda viloyat suv oqova MCZ mas'uliyati cheklangan jamiyati tomonidan bizga nasos yetkazib berildi. Bizlar ushbu nasosni o'rnatdik. Hamda 150 metr masofada quvur tashlab, Amisohil fuqarolarning ichimlik suvi bilan ta'minlandi.